Endi dasturimizdan o'rin olgan lavhalar haqida batafsil. Marg'ilon shahridagi Miltiqsoz mahalla fuqarolar yig'inda mavjud 3 ta ko'p qavatli uylar atrofidagi betartib manzara manzilda istiqomat qiluvchilarni bezovta qilmoqda ekan. Dasturimizga masalada ijobiy yechim so'rab murojaat qilgan aholi hamda mas'ullar bilan suhbatlashdik. Muammo esa qisqa fursatda yechim topadigan bo'ldi. Marg'ilon shahridagi Miltiqsoz mahalla fuqarolar yig'inda joylashgan 3 ta ko'p qavatli uyning atrofidagi bu xunuk manzara manzilga qadam qo'ygan har qanday odam tabini xira qiladi. Hududdagi xonadon egalari uchun qo'yib berilganiga 1 yil bo'lgan chiqindi qutilari esa ko'p qavatli uylarda istiqomat qiluvchi xonadon egalari o'rtasida sarson. Mani zidan ham deyapti, mani joyim deb aytayapti. Bu magazinga qarash, bu magazin bizning joyimiz o'zi aslida noqonuniy qurilgan. Mana u axlatda agar metga olib qo'ysa, polni ertalabgacha hammasi shamol bo'lib shu tomonga uchib ketyapti. Ertalab holatni ko'rib bo'lmaydi hozir. Shamol bo'lsa umuman uni nima qilishni iloji yo'q bu musorda. Aholining ta'kidlashicha chiqindilarni kunlik olib chiqib ketish masalasi ham hudud odamlarini qiynayotgan og'riqli masala. Kamida 4 kun oladi. Bo'lmasam 1 haftada oladi. O'shanda ham telefonlar bo'lsa oladi. Bo'lmasam yo'q. O'lim behosdan bo'lib qolsa raisga telefon qilamiz. Rais to kelib buni oldirgunicha buni ustuni yopib ta'ziya ertamanda bo'ladigan bo'lsa manetda bo'ldi, ta'ziya manetda o'qildi. Nomuslarga o'ldik biz. Mana shu yo'lni bo'yida kontinerlar bu har kuni oladi. Ya bol, toshib ketgandan bilaveri. Yo, endi chiqyapti-yu, hozir toshib ketdi-yu. Bo'pti, o'shani aytinglar, ertaga ham bitta ko'ringlar, opaga rasmini tashlaylar ertaga. Nazoratga olasizmi? Ha, o'zim nazoratga bosh ishimiz yo'q bizda. 2020 yilda bu yerdagi ko'p qavatli uylar oldiga bolalar o'yingohi qurilgan. Davlat dasturi asosida, ammo qurilgandan buyon qum kechadi mahalla bolalari. 2 yilcha bo'lib qoldi qilishganiga, 2-3 yil bo'lib qoldi. Tayinlash naq berishgan bolalar joyi yorildi, yiqilib kechiladan. Allergiya bir-bir bilan urushtir, chachib yorishadi, ko'ziga kirib ketyapti, shunaqalar bo'lyapti. Endi rosa necha marta murojaat qildik, to'g'irlab beramiz deyapti. Shirkat mani ishim bas deyapti, hokimiyatni ishi deyapti. Ushbu ko'p qavatli uylarga 2 yil avval issiqlik manbayi olib kelingan. Aholi shaxsiy mablag'lari hisobidan yotqizgan asfaltlar kovlangan jarayonda, ammo o'rni tekislab berilmagan. Bugun ko'chaga kirishdan yozda chang, yog'in sochin kunlarda loy kechadi. Odamlar mashkulashib qilib beramiz deb tur, qilib berishmadi. Hozir mana shu yerda o'tirsangiz, chang to'zon bor, boshqa bor, allergiyaski bo'lib qoldi. Hamma kasal. Shamol bo'ladi, loy bo'ladi, o'tirib bo'lmayapti. Umuman havo yo'q tabiatda. Uyning yer to'lasi ham bugun qarovsiz holda. Na uy egalari va na boshqaruv servis kompaniyasi tozalab qo'yay demaydi. Qadam bosgani joy yo'q. Elektr qutilarining holatini ko'p gapirmasa ham bo'ladi. Eshaklar chiqyapti, xonadonlarga kiryapti. Ha, nechtasi qo'l qo'shlar o'zimizkidan ham ushlagan holatlar bo'lgan. Uyning kirish yo'laklariga rom o'rnatilgan. Boshqaruv servis kompaniyasi tomonidan. Aholi xavotirda o'tiramiz. Omonatgina qo'yib ketilgan romlar bolalarni boshiga tushmasin deb deya e'tiroz qilmoqda. Mana patizga akvarom qilgan, tagini yopmagan. Omonatda bitta bola bunday qisqa o'darilib ketish holati bor. Yopamiz deyishdi, qilamiz deyishdi, qilishi bermadi. Shuni ham kreditga qilingan. Kreditni to'layapmiz mana. Ko'p qavatli uylardan birining orqa tomonida yong'in xavfsizligi qoidalariga zid qurib olingan mana bu bino esa xonadonlarga kiradigan quyosh nurini ham to'sib qo'ygan. Ko'p qavatli uy hamda tadbirkorning binosi o'rtasidagi kichikkina yo'lak chiqindixonaga aylangan. Issiq kunlarda uning hididan zada bo'ladi manzil turg'unlari. Mevali daraxtlarni o'tkazib, chiroyli qilib qo'yaman. Aynida ostingiz bahri deysiz ochiladigan. Deb shunadi, qo'l qo'ydirgan bitta yigit. Kimligini bilmayman. Ha, bo'pti deb qo'l qo'yib beribman. Hammaga shunadi deb qo'l qo'ydirib, to'yxona qildi, to'yxonasi bo'lmadi. Undan keyin somsaxona qildi. Somsaxona ham endi hozir somsaxona qilib turib, tan imorat qilib orqaga butunlay axlatni tashlaydi. To'lib ketdi. Aynida ochalmaymiz orqa tomonda aynin. Domlarda har xil holat bo'lishi mumkin. Avariyalar bo'lishi mumkin. Endi bartaraf qilgan tezkor chora sifatida endi batga siz aytmoqchi, pashani kirgani qiynaladi, boshqa narsa bo'ladi. Endi o'shani bartaraf qilib chorasini ko'ramiz. Arxitektura, kadastr, pashani bitta ish guruhi qilib, holat bo'yicha o'rganib, sizlarga tafsilotlarni beramiz. Shahar hokimining qurilish bo'yicha o'rinbosari hamda barcha mas'ullar ishtirokida muammo o'rganildi. Ko'pga kengashilgach esa ularning barchasi yechim topadigan bo'ldi. 15-apreldan o'sha rejamiz bo'yicha podezlarga
remontunu başlayamız bu domda. Çünkü birinci akvaryumla o'rnatib oldik, hozir padez remontimizda atroflarni suvab, to'g'irlab ketiladi. Shitlarda muammoimiz yo'q, hozir bittasida bor. 3 gün içinde bartaraf kılamız. Padvallarda biz mesela yılda oxirida tozalaganmiz, lekin aholi har xil narsalarni olib kirib padvalga o'zini ali moddiy nimasi uchun foydalanib har xil narsalarni olib kirib olyapti. Biz aholiga tushuntiryapmiz. MCS bilan yurib ham tushuntirdik. Lekin aholi quloq solmay olib kirib narsalarni qo'yib olyapti padvallarga. Endi aholi tarafdan ham qarzdorliklar juda ko'p. Masalan, hozir 3 ta domimizdan 22 million, 23 million qarzdorlik bor. A bular pulni bugundan yig'ishni boshlasa, mana bir hafta sroqga olyapmiz, 3 kun, 4 kun dujib bizga hatto 50% qarzdorliklarni yig'ib berishsin. Biz boshlaymiz. Ag'ni yana 50%ini biz ish Bu boshlaymiz jarayonda bular ham qarzdorlikni yig'ib bersin, bizdan muammo bo'lmaydi. Hozir bolalar maydonchamizni bir hafta ichida o'sha tagidagi shag'allarni olib tashab, qum tashab, chiroyli qilib to'g'irlab qo'yamiz. Uydagi yo'laklarini ham shu bir haftada stensiya qilib, sementdan chiroyli qilib to'g'irlab beramiz. Miltiqsozdagi 128 ta xonadon egalari istiqomat qilayotgan ko'p qavatli uylar aholisini qiynayotgan muammolar yechimida yillar kerak emas. Mas'uliyat bilan qaralsa hal bo'ladigan masalalar. Kamera qarshisida turib berilgan va'dalar esa tasvirlarda qolib ketmasligi uchun bir oy muddatda biz mavzuga yana qaytamiz.